Hammamiz kinolarda o'lgan odam o'z dafn marosimi yoki o'likxonada o'ziga kelganini ko'rganmiz. Ammo bilasizmi, bunday hodisalar real hayotda ham bo'ladi. Bugun bunga amin bo'lasiz. Siz bilan Bilib oling kanali va bu sonda biz o'z dafn marosimida uyg'onib qolgan 10 ta odam haqida hikoya qilamiz. Тони Яхля. Агайолик механик Тони Яхля 2013 yil 4 август kuni kasalxonaga keltirildi. Xotini uning g'alati nafas olayotganini sezib qoldi. U kechqurungacha stabil holatda yotdi. Birdan yuragi urishdan to'xtadi. Vrachlarning harakatlari zoya ketdi va 45 daqiqadan keyin uning o'limini qayd etishdi. Buni tan olishni istamagan 17 yoshli o'g'li Lawrence palataga baqirgancha yugurib kirdi va "Ota, sen bugun o'lmaysan" dedi. Bu tasodifmi yoki yo'q, ammo bir necha soniyalar o'tib, Tonida hayot nishonasi sezildi. Uning yuragi yana ura boshladi. Hayratga tushgan vrachlar vaqt yo'qotmaslik uchun jonlantirish muolajalarini qayta boshlashdi. Bir necha daqiqadan so'ng avtomexanik butkul o'ziga qaytdi. Tonining yuragi har tomonlama sog'lom ko'rinardi. Bir necha kun sinchkov tahlillardan keyin unga javob berishdi. Bir necha kundan keyin erkak ishga chiqdi. Naq temir odam. Хирф Негеро. Эфиопияда yashovchi Хирф Негеро og'ir kasal edi. Shu sabab uning o'limi vrachlar va qarindoshlarni hayron qoldirmadi. Dafn marosimida yaqinlar u bilan vidolashayotgan edi, birdan tobutdan taqillash eshitildi. Ko'pgina ishtirokchilar dahshatdan qochib qolishdi. Eng jasurlari esa tobutni ochib, bir necha soat ilgari uyg'ongan erkakni qutqarishdi. Ammo u shunchalik zaif ediki, qichqirishga ham holi yo'q edi. Marosim shu zahotiyoq bayramga aylandi. Keyin ma'lum bo'lishicha, Xirf chuqur komada bo'lib, vrachlar buni aniqlasha olmagan. U vaqtida uyg'onib qolgani juda foyda bo'lgan. Afsuski, Negero ko'p yashamadi. Oradan 2 oy o'tib, u rosmanasiga vafot etdi. Brighton Damazante. Odamlar ko'z o'ngida yotgan o'lik dafn marosimida tirilib qolsa, qanday ahvolga tushishini tasavvur ham qilish qiyin. Bir necha yil oldin Zimbabvedagi Gweru shahri aholisi aynan shu holga tushdi. 34 yoshli Brighton Damazante vrachlar tomonidan vafot etgan deb topildi. O'lim sababi uzoq davom etgan xastalik deyildi. Brightonning dafn marosimi uyushtirildi. Odamlar yig'ilib, uni so'nggi yo'lga kuzatish uchun hurmat bajo keltirishayotganda birdan Brighton qimirlayotganini sezib qolishdi. Motamdagilar Zante zombi kabi tirildi, endi bizni quvadi deb o'ylab, har tarafga tumtaraqay qochishdi. Ammo ular biroz tinchlanib, o'zlariga kelishgach, nima bo'lganini anglashdi. Vrachlar adashgan. Qarindoshlar shu zahotiyoq erkakni mahalliy kasalxonaga olib borishdi va uni sun'iy nafas olish apparatiga ulashdi. Ajoyib, ammo Brightonga 2 kundan keyin javob berishdi. Menimcha, zombilar bunday yashovchan yigitdan qo'rqishsa kerak. Fagiliya Muhammedzianova. 10 yilcha oldin 49 yoshli Fagiliya Muhammedzianova o'z dafn marosimida uyg'onib, butun dunyoga mashhur bo'lgandi. Doktorlar adashib, uni o'ldiga chiqargach, yaqinlari dafn marosimiga tayyorgarlik ko'rishdi. Ayolni qabristonga olib borishdi va tobut atrofida yaqinlari ayolni yaxshi gaplar bilan esga olishdi. Ayol o'ziga kelgach, qichqira boshlaganda ularning hayratini tasavvur ham qila olmaysiz. Fagiliya qayerda ekanini darhol payqadi va uni triklayin ko'mishmoqchi deb o'ylab tahlikaga tushdi. Bunday bo'lmadi. Ayolni shu zahoti kasalxonaga qaytarib olib ketishdi. Vahima uzoqqa cho'zilmadi, ammo bu holat Fagiliyaga juda qattiq ta'sir qildi. Ayolning yuragi dosh bera olmadi va uyg'onganidan 12 daqiqa o'tib, ayol rosmana vafot etdi. Qarindoshlar vrachlardan qattiq g'azablanishdi. Agar ular ilk marta adashmaganda, Fagiliya tirik bo'lardi. Bunday dahshatga soluvchi hodisa bo'lmaganda, uning yuragi yorilib ketmasdi. Людмила Стеблицкая. Ayol bilan yuz bergan holat g'aroyib, chunki bu ayol naq 2 marta u dunyodan qaytib, hammani qo'rqitib yuborgandi. 2011 yili Lyudmilani Tomskdagi hududiy kasalxonaga olib borishdi. U yerda ayol mazasi bo'lmay bir necha kun yotdi. Bir qancha vaqt o'tib, qizi Anastasiya onasidan xabar olish uchun kasalxonaga qo'ng'iroq qildi. Vrachlar unga onasi vafot etganini aytishdi. G'amga botgan Anastasiya dafn marosimiga tayyorlana boshladi. U yaqinlar va do'stlariga telefon qilib chiqdi. Ammo ma'lum bo'lishicha, Anastasiya sal shoshilgan.
U onasining jasadini olish uchun o'likxonaga borganda, uning ismini aytib chaqirayotgan onasini ko'rdi. Lyudmila 3 kun muzdek o'likxonada yotib ham tirik qolgan. U tirik qolgani va yaqinlarini ko'rganidan juda shod edi. Ammo shu bilan barchasi tugamadi. 2012-yil Lyudmila yuragi bilan muammosi bo'lgani sabab yana kasalxonaga tushdi va vrachlar yana uning o'limini qayd etishdi. Ular bu gal ham adashdi. Ayol bir necha soatdan keyin o'ziga keldi. Shundan keyin uni internetda o'lmas Lyusiya xola deb atay boshlashdi. Bir odam oshxonaga kirib, yaqindagini o'lgan buvisini tushlik tayyorlayotganiga guvoh bo'ldi. U qanchalar karaxt holga tushgan ekan-a? U yurak xurujiga juda yaqin bo'lgani aniq. Axir bu navbatdagi dahshatli filmga tayyor ssenariy. Aynan shunday ssenariy Xitoyda yuz berdi. 95 yoshli Li Xiufen uni o'z xonasida o'lik holda topishgandan 6 kun o'tib, tobutidan sirg'alib tushdi. Oila a'zolari Xiufen qattiq bosh jarohati olgan deb o'ylashdi. Ular buvisi allaqachon u dunyoda deb ishonishdi. Shu sabab dafn marosimi uyda do'stlar va oila uchun xotirlashga tayyorlanishdi. Yaxshiki uning tobutini mixlashga ulgurishmagandi va Xiufen undan chiqa oldi. Marosimga bir kun qolganda yaqinlari uyga kelib, tobut bo'shligi, tana g'oyib bo'lganini ko'rishdi. Shokka tushgan yaqinlar ayolni qidirib, uni oshxonada taom tayyorlayotgan holida topishdi. Xiufenning aytishicha, men bir qancha muddat uxladim. Uyg'ongach juda ochiqqanimni his qildim va biror nima tayyorlashga kirishdim. Bunday javobga nima deysiz? Keyinroq vrachlar ayolni tekshirib, unda sun'iy o'lim yuz berganini aniqlashdi. Yaqinlar esa bu holatni sal soddaroq izohlashdi. Bu hodisani deb sal qolishiga sal qoldi. Ularni tushunsa bo'ladi. 55 yoshli Malik Hindiston shimolida cho'ponlik qilardi. Bir kuni u podadan uyiga qaytmadi. Uni echkilarni o'tlatadigan joylardan qidirib ko'rishdi. Malikni topishganda u hushsiz edi. Qarindoshlar uni o'ldi deb o'ylashdi. Unga qabr qazib, dafn uyushtirishdi. Marosimda qarindoshlardan biri Malik ojizgina boshini qimirlatganini sezdi. U marosim tashkilotchilarini baqirib urusha boshladi. Marosim to'xtab, baqir-chaqir bilan Malikni kasalxonaga olib ketishdi. Vrachlar Malik bezgakka chalinganini, shu sabab qattiq hushini yo'qotganini aniqlashdi. Shay Bredli. Oxirgi hodisamiz 2019-yil Irlandiyada harbiy veteran Shay Bredlining dafn marosimi haqida. Shayning yaqinlari uni so'nggi yo'lga kuzatish uchun yig'ilishdi. Birdan tobutdan taqillash va "Ey, meni chiqaringlar. Men qayerdaman? Bu yer juda qorong'i" degan ovoz eshitildi. "Bu Shay, men qutidaman." Kutilmagan holat, to'g'rimi? Yig'ilganlarning kayfiyati darhol o'zgardi. Ular kula boshlashdi. Bu hodisaning avvalgilaridan farqi, veteran tirilmadi. U o'limi yaqinlashganini sezgach, dafn marosimidagilarning kayfiyatini ko'tarish uchun bu ovozlarni avvalroq yozib qo'ygan. U so'zini "Sizlar bilan shunchaki vidolashmoqchi edim" deb tugatgan. Bu holatni Shayning yaqinlari bir umrga eslab qolishdi. Do'stlar, izohlarda o'z fikrlaringizni albatta yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lish va like umuman esdan chiqmasin.